Yengil avtomobillar va tijorat texnikalarini ishlab chiqarish, ishonchli mahsulotlar hamda xizmat turlarini yaratishda o'z avtosanoat aksiyadorlik jamiyati tomonidan qanday ishlar amalga oshirildi? Kompaniya oldida turgan vazifalar nimalardan iborat? Galdagi tijorat lavhada o'z avtosanoat aksiyadorlik jamiyati tomonidan joriy yilning 1-yarmida amalga oshirilgan ishlar xususida so'z yuritiladi. Bugungi kunda o'z avtosanoat aksiyadorlik jamiyati 60 ga yaqin korxonalarni o'zida jamlagan, shuningdek 30 ming nafar xodim faoliyat yurituvchi O'zbekistondagi eng yirik kompaniyalardan biri hisoblanadi. 1-yarim yillikda o'z avtosanoat aksiyadorlik jamiyati tizimida yangi loyihalarning amalga oshirilishi hisobiga 3 mingta yangi ishchi o'rni yaratildi. Ishlab chiqarish hajmining ortishi yengil avtomobillar bo'yicha qarzdorlikni 2 barobarga qisqartirish imkonini berdi. Davlat byudjetiga to'lanadigan soliq to'lovlari miqdori 3,4 trillion so'mga yetkazildi. Eksport hajmining oshirilishi bu mamlakatga valyuta tushumini keltiruvchi asosiy omil ekanligini anglagan holda o'z avtosanoat tizim korxonalari tomonidan 307,3 million dollar miqdordagi yuqori qo'shilgan qiymatga ega mahsulotlar eksport qilindi. Qolaversa, 2023 yilning 1-yarmida importni qisqartirish dasturining amalga oshirilishi natijasida import hajmi 71,7 million dollarga qisqardi. Joriy yilning 1-yarmida kompaniya tarmoq korxonalari tomonidan 25,2 trillion so'mlik mahsulot ishlab chiqarilgan. Ushbu davr mobaynida 160 ming dona yengil avtomobillar, 1200 donadan ziyod avtobus va yuk avtomobillari, 1300 dona qishloq xo'jaligi texnikalari hamda 105 ming dona dvigatellar ishlab chiqarish liniyalaridan chiqarildi. Ta'kidlash joiz, o'z avtosanoat jamoasining sa'y-harakatlari joriy yilning 1-yarmida rekord natijalarning qayd etilishiga sabab bo'ldi. Masalan, Asaka va Pitnakdagi O'zavto Motors zavodlarida oyiga 39 ming dona avtomobil ishlab chiqarildi. Kunlik avtomobil ishlab chiqarish hajmi 1700 donaga yetdi. Joriy yilning may oyida davlatimiz rahbari yurtimizda elektromobillar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan BYD O'zbekiston Factory zavodi qurilishiga start berdi. Bu Xitoyning elektromobil ishlab chiqarish bo'yicha jahon yetakchisining Xitoydan tashqaridagi 1-qo'shma korxonasi hisoblanib, O'zbekiston avtomobil sozligi yutuqlari hamda mamlakatimizning iqtisodiy jozibadorligi sabab bunday imkoniyatlarga yo'l ochildi. Iyul oyida O'zavtosanoat aksiyadorlik jamiyati tarkibiy korxonasi hisoblangan O'zavto Motors Powertrain zavodida Chevrolet Tracker va Onix avtomobillarini ishlab chiqarishda foydalaniladigan yangi avlod CSS Prime dvigatellarining mashining head va silindr bloklari liniyalarini ishga tushirdi. Ishlov berish liniyasining ishga tushirilishi CSS Prime dvigatellarining mahalliylashtirish darajasini oshirilishiga, shuningdek, komponentlarni to'g'ridan-to'g'ri yig'uv liniyasiga yetkazib berish orqali sifatning ham ortishiga sabab bo'ladi. Kelgusida dvigatellarning mahalliylashtirish darajasini yanada oshirish maqsadida silindr bloki va mashining head yuqori bosimda ishlab chiqaruvchi quyuv sexini ishga tushirish rejalashtirilgan.